O'zida duo qilib tog'ib. Chaqirib, to'ldirib, to'ldirib toshib keladi. Tog'ga ketyapti. Assalomu alaykum, Yangi bozor kanalining hurmatli obunachilari, YouTube chorva sigir ishqibozlari. 2025-yil 12 mart, Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida, akalar, xudo xolasa, bitta tayyor tuqqan molimiz bor. Undan tashqari mollarimiz serob. Mana shu molni chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Kanalimizda mehmonlar obuna bo'lib, bittadan laykni bosib ko'rasizlar, akalar. Xudo xolasa, eston molimiz bor. Bolasi российский 10 molni qaranglar, so'zgan. Molni ko'rib, o'zlaring bahosini beraverasizlar. Ha. Narxi, sifati to'g'ri kelib bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ko'ngil to'q qilib, savdosini qilib olaverasizlar, akalar. Xudo xolasa, mol garantiyali mol. Ikkinchi qoringa bu, ha? Ikkiga nechta sutga? 30 ta beraveradi, yaxshi bo'lsa. Biz gapiraveramiz, boquvda, oxirida. Oxo, 30 litr sutga olma, akalar, mana. Bashina qaranglar. Voy, mashalloh. Mol chaqqonligini ko'ryapsizlarmi, akalar? Joylari вообще qaymog'i ko'p. To'rtchini qaymog'i bor. 30 ta sutga to'rtchini qaymog'i bor. Katta chinida 1,5 litr chinida, kichkina xitoy bor. Kattasida. Mana, akalar. Molni qaranglar, jonivorlar. Narxi nechi pul buni? Narxiga vodiy bo'ylab 44 million kam bor. 44 million. Kami bor. Yerga solma, solma, faqirga solma. Mana faqir. Sutini qaranglar. Eston molni suti вообще qo'yib oladi. Beramiz, to'xtab turing, sog'ib ko'rsatib beramiz. Sog' beramiz, akalar, hozir. Videodan zo'rashmiz. Mana, akalar, idirilyapti, sog' beriladi. Idiring, boshqacha. So'zchasi bu nomerali. Sog'ib beradigan o'tasiz oxirigacha. Sog'lar oxirigacha ko'raverasizlar videoni. Akalar, molimiz. So'zchasi вообще nomerali mol. Ko'rsat, ne tomondan ko'rsat? O'zida duo qilib sog'ib tushadi. Manta qilib yuborishar ekan u. To'ldi taqiradi. Yumshoq ekan. O'ta ham. Mana, akalar. Cho'tish yozmish o'zi taqir ham to'ldi. Jonivor. Ko'rsat, mol unidan qimirlagan yo'q, ha? Mol turibdi mana. Yuvoshligi o'ta ham yuvosh. Mana. O'zi o'g'li idishni olib kelsinlar, idishni. Idishni olib kelsin. Mashalloh. Mana bitta video qilib oling mana. Akalar. Tegyapti yerlar. Zo'ridan olaman degan chaqirib, to'ldirib, to'ldirib toshib keladi. Tog'ga ketyaptilar. Ikkinchi videomiz, birinchi videoda bosh sog'ishni boshlangan videosi ham bor ekan. Teshigidan tushirib. Inshaalloh 30 litr sut beramiz. Hozir to'rton papala hamma tomoni joyida. Mana sutlar. Ikkinchi qorin. O'zini duo qilib sog'ishadi. Tirs aloqa. Mana suti. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar, xudo xolasa. Yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Sog' beramiz qo'yganini ham. Bo'ldi, sog'ib ko'ramiz. Narimonlar ko'rsatib beraman bir qator yana. Akalar, mana bag'da xudo xolasa yana sotiladigan mollarimiz bor. Tayyori yo'q u. Bo'g'oz simentallar bor. Mana bo'zarlardan so'ragan ukalarimizga bo'zarlar bor mana. Narxlari 17,5 million so'm kam bor buni. Chuch. Mana bu yerda ham российский ham bor. Hozir sotilmaydi hozir. Qo'yib qo'yilgan uruqqa. Eston ishqibozlariga Estondan ham bor mana bir dona. Jonivorni qarang. Mashalloh. Mana Tojikiston, Qirg'izistonga ham доставка lari bor, aloqaga chiqaverasizlar. Mana birinchi qo'ringa molni вообще номер один so'ragan ukalarimizga ham bor mana. 65 million so'm kami bor. Mana. O'ta katta narsa olma, akalar. Telefonda qanaqa chiqar bilmadim. Bu ham bor, jupi. Bu ham birinchi qo'rin, kurash chiqmagan buni hali. Tug'ish kelin solyapti mana, yelinlar to'lyapti. Mana ba'da mo'y ham bor mana. Fil to'ndan, fil. Idishni ham soladi bu jonivor. Mana mollarimiz serob, mana akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Mana o'zimiz ham bor mana bu yerda. Shved. Mana. Mo'y ham bor. Mo narxi nechi pul edi? Mana xo'najin ham bor akalar. Yelinini qarang, jonivor, mashalloh. O'zimiz eski mollar bilan. Mana mo'y ham bor. Chu, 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 chu. Ha, joning sog'. Mana. Aloqaga chiqaverasizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Narimol yana sog'ilyapti mana hali. Suti bor jonivor. Hamma chorvasiga Alloh fayz baraka bersin. Narxini aytib ket. Mana akalar. Eston molimiz 30 litr sutga bolasi 10. Toza eston so'ragan ukalarimiz. Narxi 44 million so'm kam bor. Vodiy bo'ylab dastavkalari bor. Telefon nomerimiz 91 125 40 40 664 20 20 ga aloqa qilish qo'ying. Faqat to'g'ri.